Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Xudo xohlasa, yana bugun 2 oktyabr sanasiga ko'ra sizlarni go'sht mahsulotlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Video sizlarga qiziq bo'lsa, bir layk bosib ketasizlar. Xudo xohlasa, kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yasizlar. Sizlarga manfaatli bo'lgan videoni chiqarsam, xudo xohlasa, подписаться bos, chatdan chiqmasin. Video davomida ko'rib o'tasizlar. Xudo xohlasa, yana Muzaffar ammam boshimiz. Muzaffar aka, Go'shidan zo'r ko'rinib turibdi-da, go'shingiz. Go'shingiz sifat ekan. Göğüs tolga sıfatda ham Молодец. Masalan uchun. Öküz go'shi. Öküz go'shti yana реальный yana. Heh, heh, Ana lakka. Heh. Bu 120 de orijinal o'zida kelgan. Heh, go'shtlarimiz. Молодец. Go'sht so'mdan beramiz qo'rg'ani? Qo'rg'oni 70 ming so'mdan aytib beramiz. 7 dona. So'ng suyak buqim bor ekan, suyak buqim. Buqinlar turibdi, ne choyxona turibdi. Biz ichine qaramasan, yakından ko'rbangan. Yine. Bu xamla yeydigan yeri bu. Yine shu yerda bir yeri bor, shu yerni olib turib, qo'l tuzini sapalab bir 2 soatdan keyin xomla yeydigan yeri shu. Bonfile yeri. Don filmi, bog'lanib Don mana filmi. Aksa baqada turibdi bag'inlar. Necha so'm bag'ir? 50 ming so'mdan beramiz. Yetti. 1 kilo bag'ir 50 ming so'm. 1 kilo bog'ir 50 ming. Sifat. Bir 5 kilo bog'ir olsa 1 kilo bog'ir ham qo'shib beramiz. Молодец. Jami suyaklaringiz qolmabdi-ku. Ava, toza toza kesib turibmiz, bular 65 60dan berib turibmiz. Молодец. Yog'larimiz 50 ming so'mdan. 50 ming so'm olib qolsalar, go'shtni necha so'mdan beramiz? Go'shtni o'zini 90 ming so'm aytib beramiz, yana pilot aksiyasi ham bor. Nima beramiz aksiyada? Ay? Aksiyasini Aksiya tushiradi. Qarasa bag'ir olsin, qarasa yog' olsin, qarasa suyak olsin. 10 kilo go'sht olsa, to'ychi ko'rib, videoni ko'rib kelsa, necha kilo non qo'shib berasiz? 2 kilo bag'ir, ya 2 kilo suyak, ya 2 kilo yog'. O'zini tanlovini xalq qilib berasiz, to'g'rimi? Birov yog' Молодец. Kerak bo'ladi, masalan, soch olsa, non pana. Patira. Bag'ir kerak bo'ladi, masalan, Salata. Sho'rva olsa ham 57 ga suyak ham beraman bunaqa bo'ladi. Kelaveradilar. Go'sht To'lga nol Bozor 95 kanali bilan 4 yil bozor Bozor yarmarkasi kanali. Laykni bosib Obuna bo'lib qo'yasizlar. Aksiyani bo'ng'irlardan qo'yadi. Farruh bilan bilsa shu hozir video ikki kanaldan ham chiqadi qo'yadi. To'lqa layk bilan подписчик netmanglar, obuna bo'lib qo'ying, bo'lmaganda obuna bo'linglar, xudo xohlasa. Nima dedi? Sen Farruh ukamiz 1000 obunachi bo'lganda, men 10 000 bo'lganda bir ne bor? Ajoyib bonus bor, he? Ajoyib bonus ideya. Boshqacha bo'ladi dedim. Dim boshqacha bo'ladi xudo. Молодец. Xudo xohlasa, ava video keng tarqalishi uchun danishlaringizni yuborib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, bir-biridan sifat mollarni so'yib turib yarmarkada. Mana 10 000 bo'lmadi, 1500 odam, 2000 odam bu dari bir oyda dari qo'shilamiz. Lekin ko'p odam ko'rib turibdi. Lekin shuni qo'ng'iroqcha tugmadan bosib qo'ysanglar bo'ldi bo'lgani. Молодец. Sizlardan pul ketmaydi hech. Telefon nomeri qoldiring, Muzaffar. Ha, telefon nomeri qoldik to'shil uchun 93 204 45 45 00. Muzaffar Kasatda bog'laninglar. Молодец, rahmat. Umid aka, hormang. Omon senmisiz? Sog'liqlar yaxshimi? Kelaverdik, xudo xohlasa, bugun go'shingiz свежий go'sht qilamiz. Necha so'mdan beramiz go'shtni? 95 ming so'm. Молодец. Yine go'shtni 150 kiloluk mol endi. Qop qora kesak yarmarkini 50 desak ham bo'ladi, lekin sifatini umuman gap yo'q. Свежий go'sht. Bu qo'rg'on go'shti. Qo'rg'on rahmat. Qo'rg'on eti necha so'mdan beramiz, Umid? 70 ming so'mdan. Go'shti bilan 70 ming so'mdan, xudo xohlasa. Endi bu yerda kesilgan varianti bor. Yirik suyaklarimiz ham bor, go'shti bilan turibdi. Kemik suyaklarimizni necha so'mdan beramiz, суп набор? 65 dan beramiz. 7 tane 65 ming so'm mana hech yerda yo'q baho, gap bo'lishi mumkin emas. Go'sht bahasi. Yog'i necha so'mmi? Yo 50 ming so'mdan beramiz. Yurak. Молодец. To'ya bo'ladigan bo'lsa, Umid aka, chekarim. 90 ming so'm. 5 kilodan o'tsa bo'ldi hisob. To'g'rimi? 90 ming so'm. Endi свежий chiqqan lakka go'shtlarni bemalol kelib xarid etib ketishingiz mumkin. Kelsangizlar, Umid ham скидка etib, chiroylatib qaytib beradi. Umuman gap bo'lishi mumkin emas go'shtini. Shunda to'ya bo'lsa 90 ming so'm, 5 kilo bo'lsa, necha kilo bo'lsa ham. Ava. Молодец. Telefon nomeri qoldiring. 97 563 16 09. Umid Kassobda bog'lansa, xudo xohlasa, go'shti sifat. So'ng biz ham siz go'shtdan bir qator обзор etib o'tamiz. Xudo xohlasa, bugun 2 mol so'ydik. 2 molimiz так 189 kilo keldi. 2 molimiz ham. Bugun azonda to'ya 94 kilo go'sht berdik. Shu go'shtimizdan qolgani, xudo xohlasa, yana to'liq son qoldi, son. Go'shtning sifatini birdan 5 baho berasizlar. Xudo xohlasa, kemik suyaklarimiz bor, bahosi 60 ming, 65 ming so'mdan. Bu yerda yirik suyak bor, qachalka deydi ko'pchilik. Endi kimniki aytadi, lekin go'shti o'zida gap bo'lishi mumkin emas. Bizada ham shu go'shtlarimiz 95 ming so'm. Ko'proq bo'ladigan bo'lsa, to'ya 90 ming so'mdan berib turibmiz. Agar mollarimiz sotib bersa, bahosini ham tushib beramiz. 88 ming so'mdan bersak bo'ladi. Xudo xohlasa, telefon nomeri qoldirsak, yarmarkadan kelib kelganda 3-messi Farruh Qassob 94 451 77 11 to'ychilar uchun telefon nomeri. So'ng. Ömürbek jo'ramiz yana keldik. Assalomu alaykum, amasa keldingmi? Sog'liq yaxshimi? Jo'ra go'shtcha so'mmi? Go'shtda 90 ming so'mdan. 90 ming so'm. Ham keldi-ku. Aytib keldi, avo. Aytib keldi, to'g'rimi? Keldi, avo. Kanallardan aytdi 90 ming so'mdan, 90 ming so'mdan kanalda berdi. Молодец. Oladigan odam beradi-ku, to'g'rimi? Avo. Xudo Bemalol. xohlasa, 1000 odam chiqqan vaqtimda bir yana 5 kilo go'sht tarqatib beramiz. Молодец. Bo'ldi. Xudo xohlasa obunachilarimizni videoni keng tarqalishi uchun donishlarimizni yuborib qo'yasizlar. Obunachilar soni 1000 dana bo'lganda qassoblarimiz hammasidan ajoyib aksiya bor. Go'shti 90 ming so'm bo'lgan. Gaplar javob. Sifat o'xshim. Men go'shingdim zo'r, jo'ra gap yo'q. Sifatidim zo'r. To'ya bo'ladigan bo'lsa shundan necha so'mdan beramiz? 90 ming so'mdan berib turibmiz. Men ham xudo shukr berib 2 mol. Necha to'ycha o'lchading bugun? 6 xudolarga dafada xudo bor. Ye. Молодец. Ikkisini uydan bermadik. Ikkisini uyda 2 mol Uydan qo'yib ketdi. berdik. Beragandan 2 molimdan 4 6 o'choq 4 o'choq go'sht berdik. O'qishim bugun 6 o'choq go'sht. Yana xudo xohlasa go'shtlar ham yakunlar yeta keldi. Xudo xohlasa ozgina qoldi. Ishi bog'i endi nima deydi? Gapga javob kanalimdan kelsa 1 kilo 1 kilo necha chiqsa bo'lib shunday beraman. Necha kilo chiqadi? Gapga javob. Go'rt kelsalar 4 kilo 200 gramm yana. Hozir chiqaraman. Soat 5 gacha men bo'lmasam o'zim kechib qo'ysam bog'im Yo, kech chiqqani bilan 12:30 birda chiqadi video. Bemalol soat 5 ga shodamiz. Mut bog'i, mut. Kelaverasizlar bemalol sifatini. Kemishni qancha so'mdan berasan? 60 ming so'mdan bo'ladi. Gap yo'q, umuman. Yine go'shi bilan. Ijjancha so'mdan Jon beramiz. 90 ming so'm. Молодец. Ijjanlar yana Sifat to'g'ri. go'sht boqa xudo. Yana telefon nomeri qoldi? 97 355 14 00 shunday sifat go'shtini ketaveradilar yana. Sifatli buqani go'shtini haydab ketaverasiz. Bemalol. Yarmarkada bir-biridan sifat mollar so'yilib turibdi. Art gap so'zlar qolib ketdi. Endi bu yoqdan Bir-birisidan ortiq go'sht yo'q. Hammasi kelib hammamizniki xudo xohlasa ozbirchilik dimzo'r bizada birovlar minday minday deydi, lekin Shokolad go'sht. ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Uch kanaldan kelsalar shu bog'ringdan 4 kilo 200 chiqdi, 4 Avo. besplatно. Молодец. Telefon nomeri qoldiramiz. 97 355 14 00. Bemalol telefon bog'lanaverasiz. Salomat bo'ling. Bu yoqda yana ixtiyor kassob ko'rib o'tamiz yana bir qator. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Omon seyitmisizlar? Shukur. Sog'liqing yaxshimi? Rahmat. Go'sht qancha so'mmi? Sifat go'shtda 95 ming so'm. Go'shtni endi biza bahosini bilamiz, kunda sotib turgan so'ng prosta endi video ko'rib turgan obunachiga aniqroq bo'lishi uchun bahosini so'raymizda. To'ya bo'ladigan bo'lsa qancha so'mdan beramiz go'shtni? Bo'lsa 300 go'sht 95 ming so'mdan, qachasini 88 ming so'mdan beramiz. Aha. Keyin hozirgi kunda erkakning gapisi yomon bo'lib turibdi-ku. Ha. Yani qatilla qilib erkaklar o'tib ketdi hozir. Shunday to'y berajak odamni yanında 4-5 gapchi bo'ladi. Shunday gapchilarga ishonmang. Uya borib sog'lom boqilib turgan mollarni saylab olaverasizlar. O'zi har kim o'zini fikrini ega, o'zini fikri bo'lsin deb turibdi-da. Yuz, 1000 marta eshitgandan bir marta ko'rgan yaxshi. To'g'ri gap. Shuning uchun endi sifatdan sifat mollarni uyda boqib so'yib turibmiz. Yarmarkani 50 degan bo'ladi. 95 ming so'mdan. Ajoyib bemalol yurib, ustida so'ydirib olib ketsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz do'konga kelsangiz cheklanmagan miqdorda o'lchab beriladi go'shtlarimiz. Maksimal darajada bahosi tushib beriladi. Bizning 4 kilomizни baho bo'yicha eldan chiqadigan yo'q. Qo'rg'acha so'mdan beramiz. 70 ming so'mdan 65 ming so'mdan ham berib beramiz. Bu obunachilar to'shni qo'rg'ali yeri bu go'shti bilan turibdi. O'zini go'shti bilan Go'sht shilinmagan, dim zo'r to'ychi bob. O'tirishma, na liboy vazi sovadi. Yog'lancha so'm. Yog'larni 40 ming so'mdan beramiz. Oppoq ekan yana buyrak charvi bor. Ijjalancha so'mmi? Ijjalla 90 ming so'mdan. 90 ming so'mdan go'sht boqadi. Kemik suyakli. Bularni To'g'ri. 60 ming so'mga qo'yib beramiz. Молодец. 65 70 ming Bahasi so'mdan beramiz. 60 ming so'mdan hech yo'q. To'g'risi arenda 110lik qassoblarga borsangizlar, shuni bahosini 90 ming, 95 ming deb turibdi. Neri ortiq sizlar savol. Hech qanday ortiq yeri yo'q. Kerak desangizlar shiralam, sifatlam. Bemalol kelib xarid etib ketaverasizlar. Xudo xohlasa bir-biridan sifat go'shtlar bizning 4 yil yarmarkimizda. Ko'rib kuzatib boraverasizlar. Kanal yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yasizlar. Telefon nomeri qolding? 90lik 714 06 03 telefon raqamimiz. Keyin ya erkaklik gapchilardan yana bir marta aytaman misol. Xo'p. Buni tutmayincha buni pichoqligini bilib bo'lmaydi. Ikkisi bir turib, bu To'g'ri. chapman bu pichoq o'tkazadigan bu pichoq baribir. Shuni tutmayincha-da Bu gapni ava gapchilar ava ava tushungan odam biladi. Tushungan odam kommentariyasiga ketsin so'rab qolamiz. Ha. Mana biz rahmat.